Ha, Asadulla aka qanday ekan bu joy? Yaxshi. Mana bu hozir Shohjon taxtini ko'rib turibmiz. Bu yerdan xalqning arz-dodini eshitgan Shohjon mana shu qal'ani, Qizil qal'ani qurdirgan. Mana bugun mana shuni ko'rish nasib etdi. Ajdodlarimizni buyuk o'sha ishlaridan faxrlanamiz. Yaxshi. Bu 300 yil bo'ladimi, 400 yil? Hozir o'sha yerda yozib qo'yilgan, o'qib beraman hammasini. Shohida opa, taassurotlar qanday bo'lyapti? Pasport yaxshi zo'r. Bu yerga 30 yil avval kelgansiz, a? Juda oldin kelganman. Yo'q, qoyil. O'zgarish bormi, qanday? Endi o'zgarish deyarli yo'q-ku, lekin ancha biz kelganimizda o'sha respublikani, Islomni bayramida kelganmiz. 26-yanvar edi. Mana yana bayramga kelyapti. Bayramga yaqinlashib qolyapti. Bayramga keldik. Lekin anaqa sal tartib oldin sal boshqacharoq edi. Ammo ko'klar sal qarovsizday bo'lib qoldi. Unda ancha qaralgan. Hamma yoq. Ha, xursandman. Yaxshi, lekin ajdodlarimizni ruhlari kezib yuribdi. Shunday. Rahmat. Qanaqadir hammamizda boshqacha hayajon. Shunday. Necha marta kelsak ham arziydi, qarang.